Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar, aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Boda kompaniyasidan maxsus bo'lgan ikkita mana shunday turist modellarimizni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ushbu ikkala modelimiz 2024-yilning avgust-sentyabr oylarida ishlab chiqarila boshladi. Mahsulotimiz sifati juda ham a'lo darajada, ranglari ham boshqa kompaniyalarga nisbatan boshqacha ranglarda ishlab chiqarilgan, ya'ni sifatni hamda mahsulotni jozibadorligini ko'rsatib berish uchun ranglari old money stilda ishlab chiqarilgan hamda bunisi ko'rib turganingizdek qizg'ish balotiy ranglarda ishlab chiqarilgan. Oldi plastmassalari ham eng yaxshilari qo'yilgan. Tanishtirishdan birma-bir oldi tashqi ko'rinishdan boshladim. Umuman olganda hurmatli kuzatuvchilarimiz, oldi vilkalarimiz hamda buni ustida ham oldi vilkalari boshqa turist modellarga nisbatan eng yaxshilari va qalinlari qo'yib ishlab chiqarilgan. Oldi faralarimiz ham ikkalasida 3tali bir-biridan juda ham katta tarzda qilib ishlab chiqarilgan. O'ziga yarasha led lupali qilib ishlangan ikkalasi ham. Buni ham tepa qismi yonadi, bunisi esa pastki qismlari yonadi. Pavrotinglarigacha yonadi. Oldi oynalarimiz ham eng yaxshilari qo'yilgan. Mana bemalol ursangiz ham uncha-munchaga sinib ketib qolmaydi. Oldilarida oyna tozalagichlarigacha mavjud. Tepa qismidagi plastiklari ham alohida sifatiga monand qilib ishlab chiqarilgan. Ikkala modelimizni ham ko'rib turishingiz mumkin. Orqa qismlari ham hozirgi zamonaviy kunga monand qilib ishlab chiqarilgan. Ikkalasida ham led faralar yonadi. Undan tashqari ushbu modellarimizda bunisida hozir tentini ilib qo'yganmiz. Mana shunda ham hamma yoqni qoplab oladigan darajadagi o'ziga yarasha tenti mavjud. Bemalol qishda yog'in sochinda yurib ketsanglar bo'laveradi. Undan tashqari tenti komplektatsiyaning ichida chiqadi, ya'ni alohida sotib olmaysizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Asosiy konfiguratsiyalarga keladigan bo'lsak, motor quvvatimiz 1000 Watt, akkumulyatorimiz 60 Volt 32 Amperli. Mana bu modelimiz bo'lsa 750 Wattli. Akkumulyatorimiz 72 volt 20 amperli qilingan. Mahsulotlar yurish kilometrlari 50-60 kilometrni tashkil qiladi. Maksimal tezliklari bo'lsa 30 kilometrni tashkil qiladi. Bular tezlik uchun emas, asosan komfort yurish uchun mo'ljallangan. Umuman olganda mahsulotni ikkalasida ham pultlari pultli hisoblanadi. Pult orqali zavod qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar qulflab qo'ysanglar bo'ladi. Ruchnoy tizimlarigacha mavjud. Ikkalasida ham sideniyalari maxsus kojali qilingan. Ushbu modelimizda sideniyalar soni bitta, lekin sizlar buni kengaytirgan holatda 3 kishiga moslasanglar bo'ladi. Oila uchun kompaktli model hisoblanadi. Bu modelimiz bo'ladigan bo'lsa, ushbu modelimizda asosiy o'rindiqlar, ya'ni oldi o'rindig'idan tashqari orqa o'rindig'ida agar o'rtacharoq kilogrammdagi odam bo'lsa, 2 kishi bemalol o'tirib ketsa bo'laveradi. Tablolarni ko'rishlik mumkin. Bu bitta o'rindig'imizda tablosi, maxsus led tabloli qilingan zamonaviy tablo. Maksimal tezliklari, zaryad foizlari hamda skorlarimizgacha ko'rsatadi. Tizim juda ham ajoyib tarzda ishlaydi. Undan tashqari mana shu qo'shimcha joylarida barcha funksiyalarigacha mavjud. Hurmatli kuzatuvchilar, bu eng katta turist modelimizda tablosi hisoblanadi. Bular ham yangi ko'rinishdagi tablo hisoblanadi. Maksimal yurish kilometrlarigacha hamda tezliklari, zaryad foizlari hozirda neytralkada yoki D da turganini ko'rsatuvchi tizim. Umuman olganda multimedia hamma tizimlarigacha mavjud, kolonkalarigacha, hattoki bor bemalol muzika qo'yib ketsanglar bo'laveradi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, narxiga keladigan bo'lsa 750 dollar hamda 850 dollarda tashkil qiladi. Aloqaga chiqib sotilmoqchi bo'lsanglar, narxidan biroz kelishtirib beraveramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa hamda mahsulotimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xolisi yangilarda eng yaxshilari hali oldinda. E'tiboringiz uchun rahmat.